Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kanalimiz obunachilari. Mana keyingi eshik romlarimizni Toshkent shahriga, Toshkentga olib keldik. To'rtta eshik olib kelib o'rnatib berdik. Mana ko'rib turganinglardek, bu bitta xonaga bir dona eshigimiz, ikki qanotli tashqariga ochiladigan. Mana bu yoqda bu xonada ikkita, ichkarida yana bitta eshigimiz bor, o'rnatdik. Bu yoqqa o'tib olasiz, aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ustoga yaxshimisiz? Aka, yaxshi, rahmat. Aka, Toshkentda qaysi shahri bu yer, qayerda? Toshkent viloyati Piskent tumani. Toshkent viloyati Piskent tumani. Navbahor ko'chasi 47-uy. Navbahor ko'chasi ekan. Aka, eshiklar sizga ma'qulmi? Ma'qul, juda yaxshi bo'ldi, juda chiroyli bo'ldi, ma'qul. Mana telefonda gaplashib, o'sha Andijon viloyatidan ekan. Zakaz buyurtma bergandik, chiroyli qilib olib kelib, mana qo'yib berishdi. Ma'qul keldi bizga, juda chiroyli. Tavsiya qilasizmi aka qolganlarga? Tavsiya qilamiz, agar ma'qul kelganlar bo'lsa, mana shu nomerga telefon qilib gaplashib, zakaz buyurtma berishinglar mumkin. Rahmat aka. Chiroyli bo'ldi mana, juda zo'r. Ha, mana ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqdi. Bularni kvadratini 700 ming so'mdan qilib olib kelib o'rnatib berdik. Yo'l kirasidan tashqari kvadratini 700 mingdan qildik. Yo'l kirasini kelishgan holda kelib o'rnatib berdik mana. Kvadratini 700 dan qilgan bo'lsa, to'rtta eshigimiz 7 million bo'ldi. 7 million bo'ldi. 7 million bo'ldi aka. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda ham juda ham chiroyli chiqqan cho'qqon MDFlarimiz. Shu fasonni tanlovdi. Mana ichkarida ham bir dona bor. Mana ko'rib turibsizlar. Bu mana pena, ichkaridan penalab qo'yganmiz. Penalab bo'ldik. Bu yog'ochni ko'pchilik nimaga qo'ydinglar deydi. Bu yog'ochni eshikni qisib qo'ymaslik uchun o'rtada zazori o'zini holatida qoladi. O'shaning uchun yog'och qo'yib qo'yganmiz. Zazorni saqlab qoladi. Pena qisib yubormaydi. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish uстановkasi ichida bemalol murojaat qila olasizlar. Telefon raqamlarimizni pastda yozib qoldiramiz. Yoqqan bo'lsa bitta like, podpiska bosib, podpisa qilaverasizlar endi. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hatto kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolaman. Sog' bo'linglar.